Musofir yurt, sovuq shahar, begona osmon. Tugunimda sog'inchlarim, yurakda armon. Har qo'ng'iroq qilganimda ovozi titrar. Yaxshimi yursan bolam deb holimni so'rar. Bilaman utimda uzoq shiftga boqadi. Ko'z yoshlari soqoliga unsiz oqadi. Hovlimizda o'sha darvoza qulflanmaydi. Kelsa oson kirsidadi, hech uxlamaydi. Dadamning qaddi biroz cho'kib qolibdi. Sochlarini oppoq qirov bosib olibdi. Men deb chopdi, men deb charchab aslo tinmadi. Mening orzularim uchun beli sinmadi. Qachon qaytasan deb so'rashganda shartlar. Qaytishimni esa faqat Tangrimdan tilar. Hatto qishloq ko'chasidan o'tgan har odam bolang keldimi desa ezilar dadam. Meni kutib charchadi-ku ko'zi yo'llarda. Duolardan qadoq bo'lgan o'sha qo'llarda. Musofirlik noni achchiq, uyi esa tor. Otam esa uzoq yurtda meni kutar zor. Boylik topdim, pul ham topdim, lekin baribir otamning bir kunlik umri menga bir umr. Bayram kelar, hamma shodon, bizda esa jim. Dasturxonning to'rida yo'q mening o'rnim. Onam deydi, dadang yig'lab oldi bugun ham. Suratingga uzoq qoldi bugun ham. Ey musofir do'stim, dunyo ishi bitmaydi. Ota kutgan uylar kabi hech joy o'tmaydi. G'animatdir o'sha zotning har bir nafasi. Yuragimning eng tubida sog'inch darasi. Hozir qaytaman ota, tutgin o'zgina. Duolaring kuch bo'ldi menga ozgina. Butun dunyo tilla bo'lsa nima qilaman? Sening bitta jilmayishingni baxt deb bilaman. Ko'zi yo'lda otamni kutib qolgan otamni. Men ketyapman ota, ketyapman.